Өзбек элине, өзбек калкыга дейт го, бир сөзүм бар, жакшылап угуңуздар. Сиздерге чоң рахмат, просто респект. Qirg'izistonda mitti boykot e'lon qilishyapti. Uyda videolarni deb bizni qo'shnimiz bilan, qo'shni davlat Qirg'iziston bilan urushishni xohlamaymiz. Joninglar sog' bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin. Qirg'izistonlik akalar, hammanglar hurmatda. Rahmat degan, rahmat rahmat deyishi, благодарный bo'lishni o'rganish kerak. Qirg'iziston xalqi hurmatini qilib turib o'zini davlatiga chaqirdimi, ko'tda ham qisish kerakda, rahmat deb turib qo'li ko'ksida indamasdan ketish kerak. Сиздерге рахмат, туугандар, өзбек туугандар, основной сиздерге чоң рахмат. Ооба, эгерде ушундай биримдикте болсок, ушундай бири бирибизге поддержка этсек, өзбек кыргызчы, бизди эч ким ажырата албайт, фитналар болбойт. Ну, биримдикте күч, биримдикте дейт го, мусулман бир тууганбыз. Эгерде өзбек, кыргыз, казак бир тууган дей турган болсоңор, лайк басышты унутпаңыздар и комментарийге «Алга, кыргыз, казак, өзбек» деп жазып коюңуздар. Рахмат чоң, Алла ыраазы болсун.